Suv ombori yoki daryo bo'yi oilaviy dam olib hordiq chiqarish uchun juda qulay hudud hisoblanadi. Chunki yozning chillasida ko'nglimiz sokin, go'zal maskanlarni tusaydi. Bu borada Olmaliq kom-metallurgiya kombinati aktsiyadorlik jamiyatining avtomobil transporti boshqarmasi tasarrufidagi avtomobilchi dam olish maskani o'zining salqinligi, havosining tozaligi va shinam sharoitlari bilan boshqa oromgoh hamda dam olish maskanlaridan ajralib turadi. Har yili mavsumga katta tayyorgarlik ko'radigan maskan joriy yilning 10-iyun kuni faoliyatini boshladi. Shu kunning o'zida tantanali ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Unda so'z olganlar yaratilgan barcha sharoitlar mehnatkashlar uchun hozirlanganligini va bu kabi ishlar yanada bardavom bo'lishini bildirdilar. Mana kabiyatimiz miqyosida juda ham ulkan ishlar amalga oshirilyapti. Yangi loyihalarni amalga tatbiq qilinyapti. Bu jarayonlarda bu ishlarni bajarishda albatta mana shu kombinatimizning ishchi xodimlarining hissasi juda ham katta. O'shaning uchun mana rahbariyatimiz tomonidan biz ishchilarimizni dam olish uchun kombinatimizning tasarrufida kiruvchi dam olish maskanlarini yaratib bergan sharoitlarni bunga rahbariyatimizga juda ham katta tashakkurlar, minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir marta barchalaringni mana bugungi bayram desak ham bo'ladi. Bayram bilan tabriklaymiz. Bu yerda ma'muriy va umumiy binolar tashrif buyuruvchilar uchun o'rnatilgan 26 ta ochiq va yopiq tapchanlar, sharsharay favvoralar, 8 ta supalar, yozgi oshxona, yordamchi inshootlar, sport maydonchalari, kattalar va bolajonlar uchun mo'ljallangan sun'iy hovuzlar hamda o'yingohlar kombinat ishchi xodimlarining miriqib dam olishlari uchun xizmat qiladi. Avtomobilchi dam olish maskanida bu yil 2023-yil Olmaliq kom-metallurgiya kombinati ishchi xodimlari uchun sharoitlar yaratildi. 25 metrga 12 metr suzish havzasi tashkil qildik kattalar uchun va bolalar uchun ham 8 metrga 5 metr qilib suv havzasi tashkil qilindi. Tapchanlarimiz bor salqin joylarda, o'sha daraxtlar tagida va yana stol o'yinlarimiz bor bu yerda. 3 mahalla sovqotdan tashkil qilganmiz. Talonga ham ovqat beriladi. Yo'llanmalarimiz 1 sutka dam oluvchilarimiz ham bor va 12 soat dam oluvchilarimiz ham bor. Kombinat ishchi xodimlari uchun narxlarimiz arzon. İşçi xodimlar uchun 45.300 qilib belgilaganmiz. Oila a'zolari uchun 75.500 qilib belgilaganmiz. Pensionerlarimiz uchun 50.736 so'm qilib belgilaganmiz. Kombinat tarkibida ishlamagan ishchi xodimlar uchun 151.000 qilib narxlarni belgilaganmiz. Avtomobilchi dam olish maskanimizda 12 nafar ishchi xodimlar xizmat ko'rsatadi. Olmaliq kom-metallurgiya ishchi xodimlarini taklif qilib qolamiz. Sharoitlarimiz bor. Kelib bemalol yaxshi dam olib ketishlaringiz mumkin. Ochilish marosimi munosabati bilan boshqarmaning kasaba uyushmasi qo'mitasi va yoshlar ittifoqi kengashi tomonidan sovrinli tanlovlar, sportning arqon tortish, qisqa masofaga suzish, shashka shaxmat, dars bo'yicha musobaqalar uyushtirildi. Shuningdek, metallurg madaniyati markazi badiy havaskorlik jamoalari tomonidan tayyorlangan kuy va qo'shiqlar, jozibador raqslar esa tashrif buyuruvchilarga yuqori kayfiyat bag'ishladi. Tadbir yakunida esa musobaqalarda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni qo'lga kiritganlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Yoz faslining jazirama issig'ini tabiatning so'lim go'shalarida, suv havzasining qirg'og'ida o'tkazishdan yaxshiroq narsa bo'lmasa kerak. Agar siz avtomobilchi dam olish maskaniga tashrif buyurish istagida bo'lsangiz, korxonangizning kasaba uyushmasi qo'mitasi raisiga murojaat qilishingiz mumkin.